Men Aslan Otag Mirsonov, Buxoro davlat tibbiyot instituti ortopedik stomatologiya va ortodontiya kafedrasi dotsentiman. Bugungi mavzumiz tish qatiq to'qmasi nuqsonlarini sun'iy qoplamalar bilan tiklashga bo'lgan talablar. Tish qatiq to'qmasi nuqsonlarini plomba xomashyolari yoki qistirma bilan tiklash iloji bo'lmaganda turli xildagi qoplamalar orqali tish qatiq to'qmasini tiklash mumkin, ya'ni anatomik shaklni tiklash mumkin. Qoplama bu tishning anatomik va funksional holatini tiklovchi olinmaydigan tish protezi hisoblanadi. Tish qatiq to'qmasi karies va nokaries kasalliklari oqibatida yuzaga kelgan nuqsonlarda qo'llaniladi hamda shakl va rang anomaliyalarida ham ko'rsatma bo'la oladi. Vazifasiga ko'ra qoplamalar farqlanadi. Bular birinchisi tiklovchi hisoblanadi, ya'ni tabiiy tish tojining anatomik shaklini tiklaydi. Ikkinchisi tayanch ko'plik va protezlarning fiksatsiyasini ta'minlovchi hisoblanadi va uchinchisi bu vaqtinchalik qo'llaniladi. Demak, bu tiklovchi qoplamalar tishimiz tosh qismida nuqson bo'lsa yoki estetik talablarga javob bermaydigan nokaries kasalliklari mavjud bo'lsa, bu paytda demak tishimizni qoplama yordamida tiklab, tabiiy tishlarni rangiga mos holatda demak tishni anatomik shaklini tiklash mumkin. Bu yerda tayanch qoplamalar sifatida yana ikkita yo'qotilgan tish o'rnini ikkita tayanch qoplama tishga demak qoplama sifatida qo'llaniladi va ko'plik protez qilib bemor xohishiga ko'ra demak qoplama turi tanlanadi va holatiga qarab qoplamani tanlab demak ko'plik protez holatida qo'llash mumkin. Vaqtinchalik qoplamalar bular asosan vaqtinchalik qoplamalar bu plastmassali qoplamalar hisoblanadi. Bu qaysi paytda qo'llanadi? Qaysi paytdagi metallokeramikalik, metalloplastmassali yoki dioksid sirkoli qoplamalar uchun frontal tishlarni chaqlagan paytimizda yoki boshqa chaqiruvchilarni chaqlagan paytda bemorga estetik nuqson ko'rinmasligi maqsadida vaqtinchalik plastmassali qoplamalar qo'llaniladi va qoplama yoki ko'plik protezimiz tayyor bo'lgandan keyin bu vaqtinchalik qoplamamiz olib tashlanadi. Konstruksiyasiga ko'ra qoplamalar bo'linadi. Bu birinchisi to'liq, o'zakli, yarim qoplama, ekvatorial qoplama, teleskopik hamda jaketsimon qoplamalarga bo'linadi. To'liq qoplama qaysi holatda bo'ladi? To'liq qoplama bu tish tojini to'liq qoplab oladi va tishning anatomik shaklini takrorlaydi. O'zakli qoplama qaysi paytdagi tishimiz tosh qismi to'liq nuqson bo'lgan paytda, illiz qolgan paytda o'zak bilan shakllantirib, tishning tosh qismi shakllantiriladi va bu demak o'zakli qoplama hisoblanadi. Yarim qoplama bu tishning frontal sohalari, ya'ni vestibulyar sohasini qoplab turadi. Bunga bularni winderlarni misol qilishimiz mumkin. Ekvatorial qoplama tishning ekvatorigacha bo'ladi va qolgan sohasi, ya'ni emal saqlab qolgan bo'lsa, qolgan sohasi o'zining tishining emali holatda qoladi. Bu ekvatorial qoplama hisoblanadi. Endi teleskopik qoplama. Teleskopik qoplama bu ikki qavatli qoplama turi hisoblanadi. Bu asosan mahkamlashtirib olib qo'yiladigan protezlarni mahkamlashtirishdan qo'llaniladi yoki tishlarni o'zida demak ikki qavatli qoplama qilib tiklab qo'yish mumkin. O'zakli qoplama. O'zakli qoplamalarimiz, ya'ni birinchi o'sha qoplamasi tayyorlanadi va ustki qismida maxsus orqa tarafda teshikchasi paydo bo'ladi. Bu teshikchada orqa tomonda demak o'zak tikiladi va shu orqali demak o'zakli qoplama hosil bo'ladi. Jaketsimon qoplama, jaket ko'rinishida bo'ladi. Mana bu ko'rib turgan rasmda misol tarqasi bo'ladi. Tayyorlanadigan xomashyosiga ko'ra qoplamalar turlari. Bular metaldan tayyorlanadigan qoplamalar, nodir yoki nodir bo'lmagan metallar, bundan tashqari nometal qoplamalar, bularga plastmassa, fosforlar va aralash, ya'ni metal plastmassa, metal keramik qoplamalarni bunga misol bo'la oladi. Metal qoplamalar tayyorlanishiga ko'ra bo'linadi. Bular quyish yo'li orqali, ya'ni quyma qoplamalar olinadigan tayyorlanish shaklasiga quyiladi va ezib tayyorlanadigan holatlarga bo'linadi. Ezib tayyorlanadigan qoplama qanday holatda? Ezib tayyorlanadigan qoplamalar asosan zavoddan tayyor holatda, demak, gilzalar keladi. Bu yerda bu ezib, ya'ni bolg'a yordamida ezib tayyorlangani tufayli shu nomni olgan bo'ladi. Bu ya'ni zanglamasi poliyetan va oltinni 900-916 probalardan tayyorlanadi. Quyma qoplama. Quyma qoplama nikel xrom qotishmasi, kobalt xrom qotishmasi oltinni 900-916 probalar yordamida, demak, quyma qoplamalar qilinadi. Quyma qoplamalarga asosan ko'rsatma bu patologik yedirilish holatlarida, demak, quyma qoplamalar yoki nuqsonning katta holatida, ya'ni kichik o'rta katta nuqson bo'lgan paytda, nuqson soni ko'p bo'lgan paytda quyma qoplama qilinadi, chunki u yerda demak kavshirlash amalga oshirilmaydi, u yaxlit quyilganligi tufayli ancha mustahkam hisoblanadi. Plastmassali qoplama, oldin aytib o'tganimizdek, plastmassali qoplamamiz bu vaqtinchalik qoplama bo'lib, bu estetik nuqsonni vaqtinchalik yopish maqsadida qo'llaniladi. Metallokeramik qoplama, metallokeramik o'zi nomi bilan tak ostki qismi, ya'ni tayanch karkas qismi metaldan, ustki qismi demak chinnidan, keramikadan bo'ladi. Bu demak 7 bosqichda pishirib tayyorlanadigan, ya'ni kuydirish yo'li bilan qilinadigan qoplama turi bo'lib, estetik talablarga javob beradigan qoplama turiga kiradi.
Qoplamalarga bo'lgan talablar, qanday talablarga javob berish kerak? Birinchi navbatda tish organlarining ko'tarmasligi va pastki jag' harakatida okluzlarning barcha turlarida bloklamasligi kerak. Ikkinchisi, tish bo'yin qismini mahkam ushlab turish kerak. Aks holda ovqat qoldiqlari tishning demak chirishiga sabab bo'ladi. Tish anatomik shaklini maksimal tiklash kerak. Anatomik holatini estetik normalarni buzmasligi kerak. Ya'ni talablarga javob berish kerak. Organizmga allergiyasi bo'lmasligi kerak. Ayrim holatlarda ayrim insonlarda demak metallga allergiyasi yoki o'sha chimniga allergiyasi holatlari ham kuzatilishi mumkin. Bu paytda demak holatiga qarab qoplama turi tanlanadi. Va og'iz bo'shlig muhitida o'zgarmasligi kerak va kerakli mustahkamlikka ega bo'lishi zarur. Qoplama qo'yishga qarshi ko'rsatma. Qaysi paytda qo'yish mumkin emas? Bemor yoshi 16 ga to'lmagan bo'lsa yoki ko'prik son protezlar ham demak jag' o'sishini inobatga olib ko'prik son protez qo'llash mumkin emas. Ikkinchisi, demak patologik plyus turlarida nisbiy qarshi ko'rsatma. Tish qattiq to'qimasi patologik yetilishning oxirgi darajalarida periodont kasalliklarda, yurak qon tomir kasalliklarini kasallarning 4-6 oyga to'lmagan bo'lsa, ya'ni kasallanish uzoq davom etgan bo'lsa, qanaqadir ortiqcha somatik kasalliklar mavjud bo'lsa, tishlarda qimirlash bo'lsa, shu kasallik sababli bu paytda qo'llash mumkin emas. Bruxizmda demak qoplama qo'llash mumkin emas. Qaysi paytdagi demak plastmassalar, chindirli qoplamalar qo'llash mumkin emas, sababiki ularda sinish ehtimoli yuqori bo'ladi. Va tishning qimirlash darajasining 3-chi darajalarida demak qoplamalar yoki ko'prik son protezlarini qo'llashga qarshi ko'rsatma hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.